Hammaga salom do'stlar, sizlar bilan Terabyte TV kanali va bugun bir ajoyib va g'aroyib bitta sayt orqali pul ishlashni ko'rib chiqamiz. Bundan avval esa birinchi navbatda kanalimizga obuna bo'lib bizni kuzatishda davom eting hamda videoga like bosib do'stlaringizga tarqatishni ham unutmanglar. Yana bir narsa do'stlar, bizni Terabyte TV Telegram kanalimiz ham mavjud. Bunga ham obuna bo'lib qo'ysanglar, mana bunday tarzda pullarni yechib olganimizda screenshotlarni ham topishingiz mumkin bo'ladi. Hamda kecha kuni chiqargan videoyimiz, ya'ni kolxoz saytidan pullarni ham yechib olganmiz. Mana 100% to'lovda o'sha saytni ham Telegram kanalimizdan topishingiz mumkin. Demak do'stlar, biz boshladik. Do'stlar, ovozim sal boshqacha eshitilayotgan bo'lsa, xafa bo'lmaysizlar, noto'g'ri tushunmaysizlar, men ozgina gripp bo'lib qolmay shu sababli. Demak do'stlar, bu sayt mana shu online agorod sayti bo'ladi. Bu saytdan birinchi navbatda kirganimizda registratsiyada o'tib olishimiz kerak bo'ladi. Buning uchun esa tepada registratsiya degan tugmani bir marta bosamiz. So'ngra mana bu joydagi vash pseudonym, ya'ni o'zingizlar login, email o'zbekcha aytganda parol va parolni yozib, mana bu joyda bir marta ptichka qilib registratsiyadan o'tib olamiz. Va mana biz ro'yxatdan o'tib oldik. Ro'yxatdan o'tganimizdan so'ng bizga vaqt sanashni boshlaydi. Ya'ni 6 soat ichida agar biz bu saytga depozit kiritadigan bo'lsak, bizga foiz, ya'ni misol uchun qanchadir miqdorda foiz ko'proq bo'lib tushar ekan. Xo'p do'stlar, bu oxirgi masala, endi esa bunda qanday qilib pul ishlaymiz? Bunda pul ishlashni juda ham ko'p usullari hamda nima yo'llari mavjud. Bulardan boshidan boshlab aytib o'taman. Ya'ni bunda birinchi navbatda biz oddiygina surfing, ya'ni reklama ko'rib pul ishlashimiz mumkin. Qaranglar, bu joyda hozir aytibdi. Bizga har xil nima saytlarni stilkalari qoldirilgan va mana shu saytlarni agar biz ko'radigan bo'lsak, misol uchun men buni agar biz 7 sekundgina, ya 20 sekundgina mana shu saytda qoladigan bo'lsak, bizga 7200 moneta berilar ekan. Xo'p do'stlar, kelinglar sizlar bilan birortasini bajarib ko'rsatib beraman. Misol uchun mana shuni bir marta bosamiz va opel link tugmasini bosamiz. Va mana saytga kirdik. Hozir ha mana pastda ko'rishingiz mumkin, bizda soat sanashni boshladi. Ya'ni 20 soniya bu saytdan chiqib ketmaymiz. Hamda mana bu joydagi kapchani bajarib, biz bonusni olishimiz mumkin bo'ladi. Ungacha esa mana 5 sekund vaqt. Like bosing, obuna bo'ling, kommentariy yozing. Obuna, obuna, obuna. Xo'p, mana boshlan tugadi o'zi va bizga mana bunday tarzda kapcha berilyapti. Bunda sanaymiz 1 2 3 4 5 6 7 ta ekan va bu yerda 7 ni bosamiz. Va bizga mana 702 moneta pul mablag'i berildi. Va endi mana saytga qaytadigan bo'lsak, bir marta yangilasak, bizni hisobimizda, ya'ni Dilya Vivo da hisobimizda mana 702 moneta bo'ldi. Xuddi shu tarzda. Demak do'stlar, yana bir narsa aytib o'taman. Bizda 3ta hisobimiz bo'ladi. Boshqa saytlarga qaraganda bunda birinchisi Dilya Pokupok hisobi. Bu hozir video davomida ko'rsataman, agorodlarni sotib olish uchun. Ikkinchisi esa Dilya Vivo da, bu pulni yechib olishimiz uchun. Uchinchisi esa Dilya Reklami, ya'ni biz reklama berishimiz ham mumkin bu saytga. Xuddi mana bu hozir bajargan reklamamiz singari bizni ham reklamamiz chiqishi mumkin. Bu joyda o'zingizlar kirganingizda bemalol ko'rishingiz mumkin. Mana bu joyda dabavet sayt tugmasini bosib qo'shishingiz mumkin. Endi esa bu birinchi yo'l edi, ya'ni reklamalarni ko'rib pul ishlash. Endi esa kelinglar ikkinchi yo'liga o'tamiz. Bu juda ham menga yoqqani My Agorod, ya'ni mana shu tugmani bir marta bossak, bizda har xil agorodlar berilgan va bu agorodlarda har xil ekinlar bo'ladi. Misol uchun, birinchi agorod biz birinchi bu saytga kirganimizda beriladigan agorod bonus sifatida bitta beriladi mana. Mana bu joyda aytyapti, bir shata, ya'ni bitta bor. Va bunda biz soatiga, mana bu joyda aytyapti, soatiga 14 tadan nima beradi va 14 tadan xullas mana shu piyozmi look berar ekan va biz uni yig'ib borar ekanmiz va bu endi xuddi shu tarzda davom etar ekan. Agarda biz buni pastroqqa tushadigan bo'lsak, kattaroq nimalar agorodlar kelib chiqadi. Misol uchun eng kattasi qovun ekan. Agar biz qovun agorodini oladigan bo'lsak, mana o'zbekcha qildim, buni esa diniya, ya'ni qovunni xullas oladigan bo'lsak, bizda bu agorodni narxi 500 ming moneta va bu soatiga 210 ming nimadan qovundan olib keladi va biz uni sotib pul ishlashimiz mumkin bo'ladi. Bu juda ham zo'r. Iloji boricha aytaman, eng katta agorodlardan sotib oling. Shunda sizlarni
daromadingiz ko'proq bo'ladi. Tushunasizmi? Xuddi shunaqa. Endi esa do'stlar, kelinglar, buni qanday qilib olamiz? Birinchi kirganimizda aytganimdek, birinchi men bu nimani, agorodni bonus sifatida beriladi va bundan ishlashimiz mumkin, lekin juda ham ko'p ishlamaymiz. Ko'proq ishlashimiz uchun esa biz bu saytga depozit kiritishimiz kerak. Depozit kiritish uchun esa finans tugmasini bir marta bosamiz va bu joyda ko'rishingiz mumkin. Agarda biz misol uchun 100 rubl, 200 rubl, xullas 1000 rublgacha miqdorda pul kiritsak, bu 100% ko'proq bo'lib tushar ekan. Misol uchun 2000 rubl bo'lib tushadi. Hamda agarda biz registratsiyada o'tib, boya aytganimdek 6 soat ichida pul kiritadigan bo'lsak, unga foiz yana 50% qo'shimcha pul beriladi. Agarda biz 1000 rubldan ko'proq kiritadigan bo'lsak, 3000 rublgacha kiritadigan bo'lsak, 200% ko'proq bo'lar ekan. Xuddi shu tarzda, endi rasa ko'p 10000, 20000 pul kiritinglar demayman. Minimal shu 1000, 2000 kiritinglar, shu sizlarga yetadi. Xuddi shu tarzda, hozir sizlar bilan pul kiritib ko'rsatib beraman. Bu joyda esa Payeer'dan boshlab hamma, deyarli hamma kripto kashalaylar bor. Demak do'stlar, mana bu joyga qancha pul kiritmoqchi bo'lsanglar, rublda yozasizlar. Kelinglar, sizlar bilan hozir mana bu joyga 500, misol uchun endi 500 rubl kiritib ko'raylik. Qani, men yana kiritaman albatta bu video davomida agar yaxshi natija bersa. Demak 500 rubl yozdik. Endi esa mana bu joyda perayte ki popolnenie balans tugmasini bir marta bosamiz. Va bu joyda tekshiring deyapti va hammasi to'g'ri. Aplatit счёт, счёт tugmasini bir marta bosib, so'ngra Payeer'dan rublni tanlaymiz, mana rubl. Confirm qilamiz. Va yana bir marta so'ngra Payeer'ga o'tkazib yuboradi. Bu joyda esa biz pay tugmasini bir marta bosib, so'ngra saytga qaytib, nazat bir marta bossak, mana hisobimizga 125 000 miqdorida nima berildi? Serebro berildi. Albatta bu birinchi kiriboq 6 soat ichida depozit kiritsanglar. Tushuntira oldim-a? Xuddi shu tarzda. Endi bularga esa biz agorod sotib olishimiz mumkin. Kelinglar, hozir my agorod tugmasini bir marta bosib, so'ngra bu joyda 125 000 ga qaysindan yetar ekan. Xo'p, 10000, 25000, 50000. Mana 100000 tariga bittaga yetar ekan. Kelinglar, mana shundan bitta sotib olamiz. Mana vykup 50 gryatka arbuz, ya'ni biz tarvuzlik agoroddan bitta sotib oldik. Hisobimizda yana 25000 serebro qoldi, tanga qoldi va unga ham biror narsa sotib olamiz. Misol uchun, hozir mana bundan yetar ekan kapustadan. Bundan ham bitta sotib olamiz. Va mana bizda hozirda yana kapustadan bitta sotib oldik va endi bular bizga pul olib keladi. Ular olib kelgan pulni esa biz mana bu joyda sklad degan tugmani bir marta bosib, so'yra esa mana bu joyda ko'rishingiz mumkin. Misol uchun biz birinchi kirganimizda bonus sifatida berilgandan bu joyda aytibdi, bitta bor deyapti. Va u aytganimdek juda ham kam beradi va biz eng kattasini bitta olganmiz, deyarli eng kattasi va bu ko'rishlar mumkin. Hozirda o'zida 5000 ta tarvuz olib kelgan va mana bu esa 893 ta karam olib kelgan va hammasini biz mana bu joyda sabrat urojay sklad tugmasini bir marta bosib saqlab olishimiz mumkin. Mana biz saqlab oldik va bu saqlab olganlarimizda har 10 daqiqada bir marta saqlab olishimiz mumkin bo'ladi. U saqlab olgan mana shu mahsulotlarda hammasini esa mana bu joyda prodaja tugmasini bir marta bosib sotib, biz haqiqiy realni pulga almashtirib olishimiz mumkin. Hozir biz hali sotganimiz yo'q skladdan, nimaki har 10 daqiqada bir marta yig'ib olishimiz mumkin. Va hozir video davomida buni ham ko'rsataman, to'xtatib. Bu joyda aytyapti, 100 ta tovar, ya'ni 100 ta mahsulot 1 monetaga teng. 100 moneta esa 1 rublga teng. Mana bu joyda ham ko'rsatilgan kurs. Xuddi shu tarzda. Endi esa do'stlar, men bu 10 daqiqa bo'lguncha men sizlarga boshqa narsani ko'rsatmoqchiman. Ya'ni biz pul kiritganimizda men bu joyda ruletka tugmasini bir marta bosib, hozir biz bu joyda ko'rishingiz mumkin, men bu joyda aytibdi, popitke natural nimadir. Xullas, har 200 rublga kiritganimizda bizga bittadan ruletka berilar ekan va biz buni otkrit tugmasini bir marta bosib, qandaydir sovg'alar olishimiz mumkin. Kelinglar do'stlar, hozir otkrit qilamiz. Qani nima tushar ekan? Открыт. Va mana pullar tushishi mumkin ekan, agorodlar tushishi mumkin ekan. Bizga omadimiz kelsa qanaqadir bonuslar bo'ladi. Va mana bizga omadimiz keldi, 10000 moneta, 10000 moneta Dilya Kopuk
pokupok hisobiga, ya'ni qush sotib olishimiz uchun, qush deb adashib ketdim, agrot sotib olishimiz uchun berildi. Buni biz bir marta yangilasak ko'rishimiz mumkin. Hozir internet ozgina past, mana bu joyda 0 turibdi va mana endi esa 10,000 bo'ldi. Yana bir marta bonus olishimiz mumkin. Qani открыть tugmasini bir marta bosamiz, endi nima tushar ekan? Xo'p, Dilya Vividaga tushib qolsa agar olmadimiz, chunki biz sirasida pul yechib olishimiz mumkin bo'ladi. Yo'q. Bizga mana bunday nima berildi? Ko'rishlar mumkin, agrot berildi. Yaxshi, bu ham yomon emas. Endi esa buni bir marta yangilasak bizda tugadi imkoniyatlar va biz agarda yana 200 rublga bu saytga pul kiritsak, yana biz bonus olishimiz mumkin. Endi esa do'stlar, bu joyda yana bir narsa bor. Bonus tugmasini bir marta bosadigan bo'lsak, bu saytda har 24 soatda bir martadan bonus olishimiz mumkin. 10 tadan 100 ta monetagacha. Получить бонус tugmasini bir marta bosamiz va bizga 18 moneta berdi. Xuddi shu tarzda sizlarga 100 dan ham oshiqroq berishi mumkin. Endi esa do'stlar, bunda partner, ya'ni referralni sistema ham bor. Bunda bir marta bo'lsak, bu joyda aytayapti, agar biz 5 ta urvingacha referral taklif qilishimiz mumkin. Ya'ni bizdan tashqari 5 ta odam ham referral taklif qilsa, bizga pul keladi. Faqatgina u bizni referralni silkamizdan foydalanishi kerak. Demak do'stlar, mana bu silkan do'stlarimizga taklif qilamiz va ular bu saytga kirsa, har biri uchun bizga 200 ta moneta Dilya Pokupka hamda ular pul kiritsa, bizga 40% 20% xuddi shu tarzda pul mablag'i beriladi. Endi esa do'stlar, kelinglar sizlar bilan pul yechib olishga qaytsak. Hozir esa bizning hisobimizda 10,000 moneta bor va bunga biz biror narsa sotib olamiz. Misol uchun Mayagrot tugmasini bir marta bosib, xo'p, bu joyda esa 10,000 ga yarasha nima bor ekan hozir? Mana 10,000 ga yarasha mana bundan bor ekan, mana shundan bir marta sotib olamiz. Osh, mana kupits. Va tayyor ogurtsadan bitta sotib oldik. Endi bizning daromadimiz yanada oshadi. Endi esa do'stlar, endi esa biz mana bu joyda sklad bir marta bosib, so'ngra agrotdagi mahsulotlarimizni hammasini sabrat urojoy na sklad tugmasini bir marta bosib, yig'ib olamiz va bularni prodaja tugmasini bosgan holatda sotib yuboramiz. Hammasini sotamiz va bularni 50% aytganimdek Dilya Pokupok va 50% Dilya Vividaga tushadi. Ularni yechib olish uchun esa bizga mana bu joyda Viplate tugma adashib ketdim, uzr. Mana bu joyda Dilya Vividani raqamni ustiga bir marta bossak, bizga yetib olish ko'rsatiladi va bu joyda ko'rishingiz mumkin. Payerda mana bu joyga Payer kashluylaringda raqamni yozasizlar va tayiga qancha pul yechib olmoqchi bo'lsangizlar, o'shani yozasizlar. Minimal pul chiqarish 1 rubl va 100 ta moneta 1 rublga teng bo'ladi. Viplate tugmasini bir marta bossak, sirasi pul kelib tushadi. Hozir menda minimal summa yig'ilmaganligi sababli men chiqara olmayman. Lekin kanalimizga obuna bo'lib qo'ysanglar, ertaga albatta pul chiqarish videosini ham joylayman. Demak, hammaga rahmat. Sizlar bilan Terabyte TV hamda mana bu joyda bir narsani ko'rsatmoqchiman. Viplate degan tugmani bir marta bossak, bu saytdan pul yechib olganlarning statistikasi ham ko'rinib turadi. Mana ko'rishlar mumkin, hozirda ham pul yechib olishmoqda. Demak, 100% to'lovda. Hammaga rahmat. Sizlar bilan Terabyte TV kanali, bu saytda silkas video kommentariyasi hamda opisaniyada bo'ladi, kirishingiz mumkin. Keyingi videolarda ko'rishguncha, sog' bo'ling.